atom elektr stansiyalarini qurish, mana shu qarorni ham qabul qilinadi deshmasam, ularni quvvati butun O'zbekistonga yetib ortishi kerak-ku. Quyosh nima kerak, quyosh energetikasi. Shamol orqali topiladigan energiya kerak bo'ladi agar atom ishlab ketsa. Endi ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi, Alisher aka. Lekin atom elektr stansiya qurilganini bilan ham biz hamma masalamizni yechib qo'ya olmaydi. Shuning uchun aytaman, hozirgi kunda O'zbekistonda o'rnatilgan o'sha Markaziy Osiyoga energetika tizimi kirib kelib, bugungi kungacha ham o'rnatilgan stansiyalarni umumiy установленная мощность это 7-20 гигаватт. 7-20 гигаватт. Гигаватт. Бутун Узбекистан. Бутун Узбекистан, да. Энда, біз бірінші етапты құрадыған атом электр станциясына, мәнді бар шөйені ашық мәліметлерді оқығаным бөйтші, где-то 2 гигаватт атрофы да. Йо, шынақы анақы кем. А, шынақы кем. Бұл мысал үшін 5 yil 10 yil ichida uni qurib qo'yganimiz bilan ham qanaqadir katta nima deydi muammoni hal qilmaydi. Lekin 30 yilgacha prezident qarori bor deyapsiz. 25% bu degani 5 gigavat quyosh va shamol energetika bo'lishi mumkin. Kamida. Necha pul investitsiya bu? Qanchalik mana misol uchun atom elektr stansiyasini sarmoyasini hisoblaylik, necha pullik loyiha? Hozir aytayotgan 25% egallash uchun necha pullik sarmoya bo'lishi kerak? Endi atom elektr stansiyasida o'ziga yarasha pluslari bor. Arzon. Kichkina bo'lgani bilan birinchidan arzon, ikkinchidan alternativ energetikaga nisbatan, quyoshga nisbatan effektivligi generatsiyasi kun davomida 4 marta ko'p. Yil davomida где-то 5-6 barobar, 7 barobargacha ko'p usunuvlin bir xil quvvatga nisbatan. Endi bu atom elektr stansiyasini ishonchli quriladigan bo'lsa, bu kak mana bu gibridni variantda balansni ushlab turishga juda katta yordam beradi. Quyosh elektr stansiyasi butun dunyoda asosiy mana dunyoni shu manbasi desak, energiyani necha foiz atom? Asosiy atommi yoki ko'mirmi? Mana ko'mir mazutmi baribir? Asosan ko'proq rivojlangan davlatlarda atom и rivojlanayotgan davlatlarda issiqlik elektr stansiyasi, ya'ni shu top 7-lik deymiz, top 10-talik asosan shularda atom qolganlarda. Endi ularni ichidan ham Germaniya to'liq voz kechayotgan edi 2030 yilgacha oxirgi atom bo'lmaydi. Ha, shamol ko'pdi-ku. Shamol i alternativa quyoshga juda ko'p o'tib ketishgan. Lekin qimmatlashtiradi energetikani. Atom elektr stansiya? Yo'q, atomdan voz kechish. Yo'q, bular green ekonomiya kelajakka o'ylashgan, green ekonomiyani o'ylashgan. O'sha paytlarda biz 2014 yilda o'qiganimizda 1 kilovatt elektr energiyani davlat sotish narxi 22 yevro sent edi Germaniyada. Quyosh paneli o'rnatib turib, davlatga sotganlarga 40 yevro sentdan bular pul to'lar edi. Shunaqa qilib turib, bu xalq motivatsiya berilgan i yirik zavodlarga o'zini ehtiyoji uchun ham sotish uchun ham и bugungi keyingi kelib turib, davlatni sotadigan narxi sotib oladigan narxiga nisbatan o'zi qimmat. Misol uchun 10-15 sentdan sotsa, o'zi yashil energiyani 7-8 sentdan sotib olyapti. Bu o'sha generatsiyani ko'payganini hisobiga uzoq yillik strategiya qilingan. Hozirgi kunda mana atom elektr stansiyalarini yopsa ham o'zini bemalol energetika bilan ta'minlaydigan holatga keldi. Zelenoy energetika bilan. Endi anu investitsiyani aytadigan bo'lsak, atom elektr stansiya, quyosh elektr stansiya. Hozir bu bo'yicha aniq ochiq ma'lumotlar yo'q, даже O'zbekistonda emas, boshqa davlatlarda qurilgan atom elektr stansiyalarda ham aniq ochiq ma'lumot yo'q summasi bo'yicha. Endi quyosh elektr stansiyalari bizda hozir chet el investitsiyasini hisobiga O'zbekiston man o'ylayman hech qanaqa garantsiz, faqatgina ishlab chiqazayotgan elektr energiyasini sotib olish bo'yicha shartnoma qilingan. Taxminan 100 megavatli stansiyani podkuluch o'rnatish har xil turiga qarab 30 milliondan 50 million dollargacha bo'ladigan bo'lsa, 1000 kilovatt 300 milliondan 500 milliongacha bo'lsa, buni O'zbekiston hech kim oldida mas'ul emas, garantiya emas. 1 gigavatt shunday tushyapti. 1 gigavattimiz shunda
300 milliondan 500 milliongacha. 1 gigabayt. Ha. Bizga bunaqasidan 25% bo'lsa 5 kerak. Ya'ni 1.5 milliard to'g'risiga ketyapti. Shunaqa kamida. Eng asosiysi O'zbekiston hech kim oldida majburiyati ham yo'q. Bu summalarni to'lagani faqatgina uzoq muddatli elektr energiyasini sotib olishga shartnoma qilinyapti. Menimcha eng yaxshi yo'l tanlangan. Zo'r.